Qanaqa biznes qilayotgan deganlarga колодец, пеноблок, газоблок, термопанель, термотравертин, фасадный плитка bizneslarini taklif qilaman. Hozir hammasini bir qator обзор qilib o'taman. Mana колодец uskunamizda manaqa tali, ikki xil qolipi, manaqa katta baquvvat мешалка lari bilan 1200 dollar, 2 kun, 3 kun yotoq joy shu yerda o'rgatib qo'yiladi. Пеноблок uchun manaqa o'ntaladigan бочка lar, g'isht tashish uchun aravalar, tom suvoq apparati, пеноблок обычный komplekti, belida ikki qatorlik, Lego, yevrosi, turbalik 40, 50, 20 xonalarni bo'lish uchun перегородка lar hamma hamma turdan bor. Manaqa термотравертин, tabiiy toshdan tayyorlangan va orqalari утеплить qilingan po'klar ishlab chiqaradigan uskunalar kerak bo'lsa, bular ham 2 kun, 3 kun yotoq joy 900 dollardan. Термопанель deganlar uchun термопанель, газоблок uskunasini manaqa eng простой komplekti deysizmi, полуавтомат, avtomat, любой variantidan qilib beriladi. Manaqa mini uchtasi birda газоблок, пеноблок, tom suvoq apparat, bu komplektlarimiz ham bor. Mana bunaqa газоблок i faqat mini komplekti deganlar, bunaqalari ham tayyorlari bor. Газоблок отход ini ishlaydigan manaqa пресс stanoklarimiz ham bor. Kimga shunaqa uskunalar kerak bo'lsa, 94lik 504 11 77 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Kanalimizga a'zo bo'lib, layk bosishni unutmang.